Bugun oldimda ajoyib perchatka turibdi. Shuni obzor qilmoqchiman. Nima perchatka, nimasini obzor qiladi deyishga shoshilmanglar. Shaxsan o'zimga kerak bo'lgan paytda qidirib o'zimizdan topa olmadim. Faqat Xitoydan zakaz qilish kerak edi. Uning uchun 2 hafta, 3 hafta kutish kerak bo'lardi. Oldimiz to'g'ri tezroq kelyapti. Lekin o'zimizda ham narxi ancha arzon ekan. Ya'ni grafik dizaynerlar yoki grafik planshet ishlatadiganlar bilamizki, ammo qo'limiz ikkita barmog'i nuqul tegib ketadi yoki xalaqit qiladi. Ya'ni tegib ketsa, chizayotgan narsamiz o'zgarib ketib qoladi, yana bir nima bo'lib ketib qoladi. Xuddi shunaqa holatlarda aynan ikkita barmoq uchun taqiladigan mana arzon gadjet ham naqangi ajoyib perchatka bor. Buni juda ham ko'p koloristlarda, dizaynerlarda ko'rgansizlar. Sizlar ham pantofka uchun ham просто videolarda taqib chiqsanglar bo'ladi. Narx juda ham qulay bo'lib chiqqan hammaga va eng yaxshisi qo'l uchun har xil o'lchamlari ham bor. Men pastda linkini ham qoldiraman. O'tib bemalol o'zingizga kerakligini xarid qilsanglar bo'ladi. Siz nima uchun oldingiz deyishingiz mumkin. Menda ham planshet bor. Pencilli. Ya'ni o'zini ruchkali o'sha ishlatayotgan paytda narsa chizishga, bir narsa logo chizishlarga juda ham qulay ekan. Qaranglar, qo'lda qanaqa turibdi. Videolarda shunchaki taqib qo'lingizda planshet ushlab tursanglar ham bir boshqacha va chiroyli vid beradi deb ayta olaman. Marhamat, mana shunaqangi zo'r perchatka, antikvar perchatka qidirib yurgan tanishingizga, qaysi tur ma'noda foydali bo'lgan perchatkani qidirayotgan tanishingizga ushbu videoni yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Bunaqangi antikvar tovarlarni har doimgidek o'sha arzon gadjet orqali xarid qilsanglar bo'ladi. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoro 2U2 8ta modul. Effektlardan tortib, toki uni eksport qilishga qadar 131 bitta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar. O'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.